Reportajimizni davom ettirgan holda mana Moskva otelining uzoqdan ko'rinishi xuddi mana Zominning sanatoriyasiga o'xshagan joysimon shaklda ketgan. Mana bu tomonda restoran, mana Sankt-Peterburgning eng mashhur bo'lgan joylari Aleksandr Nevskiy mosti ko'prigi mana. Mashinalar qatnovi mana. Mana hozir biz Aleksandr Nevskiy maydonida ko'prikdan yurib boryapmiz. Hozir mana shu ko'prikdan turib sizlarga men Niva daryosini ko'rsataman. Daryoni bo'yi bo'lgan uchun salqin, sovuq. Mana o'sha Niva daryosining ko'rinishi. Niva daryosini bo'ylab turib yana hamma azizlarga, yaqinlarga salom yo'llayman. Hamisha sog'likda, yaxshi kunlarda. Reportajimizni davom ettirgan holda mana Moskva otelining uzoqdan ko'rinishi xuddi mana Zominning sanatoriyasiga o'xshagan joysimon shaklda ketgan. Mana bu tomonda restoran, mana Sankt-Peterburgning eng mashhur bo'lgan joylari Aleksandr Nevskiy mosti ko'prigi mana.